barchaga assalomu alaykum umarbek kanaliga xush kelibsizlar xo'sh o'rtoqlar danat qiladigan paytimiz keldi ushbu seraningn e, to'plamini ochamiz omadimiz kelsa bu yerdan barcha brutalti epiklarni hamda редкий kartalarni yaxshigina olib chiqib ketamiz degan umiddaman hamda o'yinimizga bitta juda ham antiqa danat to'plami kelgan ushbu danat to'plamini ham uzoq o'yladim ochishga ham qaror qildim videoni qisqa tanaffusdan so'ng davom ettiramiz asosiysi sifat va ishonchli shunday emasmi raqobatchilar orasida eng arzon birinchi raqamli farm qilish do'koni bilasizmi kim albatta bu apple etsplay ioslar va androidlar uchun arzon narxlarda dushalarni sotib olishingiz mumkin ishoning bundanda arzonini topish juda qiyin o'yin ichidagi rasmiy danat to'plamlari sizni qiziqtirayotgan bo'lsa bemalol Apollo appol ga murojaat qilishingiz mumkin umarbek 505 promokodi orqali murojaat qilsangiz 500 yuz dusha bonusiga olasiz kelib qoling olib qoling arzon dushalardan bahramand bo'lib qoling qanaqa minora bo'lsin agar ushbu minorada siz 2 marotaba yutqizsangiz o'yin sizga shu kabi maxsus taklifni beradi xohlasangiz oling xohlasangiz olmang lekin man har bitta minoraning maxsus to'plamini albatta ochaman chunki u yerda ham yaxshi drop bo'lib qolishi mumkin hozir biz bu yerda serayuning bu yerdagi maxsus to'plamini ochamiz omadim kelsa man bu yerdan epik kartalarni rosa ko'p olib chiqib ketaman degan umiddaman xo'sh boshladik yo'q секретный свитки yetti marotaba voy dod o'n uchta karta yettitasi voy dabdala bo'ldiku har safar o'zi shunaqa пожарный колокол ikki marotaba tushdi qanaqa sp ochmang hamisha shu ahvol bo'ladi xo'sh 11 bitta kartamiz qoldi undan keyingisi воспоминание выживших 3 marotaba да dabdala sakkizta kartamiz qoldi u yerda xo'sh noyob kartalarni ko'ramiz кожаны наручhи chempioнnа bir marotaba tushdi undan keyingisi nima bo'lar ekan xo'sh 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 to'rtinchi kuchaydi klinki muramasi bir marotaba afsus адский цепи призрака uch marotaba tushdi to'rtinchi yo uchinchi kuchaytirib oldik bu yerda esa afsuski uchta epik turibdi bu поля ikki marotaba tushdi hamda nunchaki chempionani ana bitta slнga olib chiqib ketdik to'rtinchi янga kuchaytirib oldik xo'sh yomon emas bo'ladi bo'ladi yomon emas endi o'rtoqlar bizni o'yinimizga bir antiqa to'plam kelgan skorpion mk bir jangchisi qo'shilganligi munosabati bilanmi hamda mortal combatning o'ttiz bir yillik munosabati bilan bitta zo'r to'plam kelibdi ushbu to'plam mani juda ham uzoq o'ylantirib qo'ydi va ochishga qaror qildim ushbu to'plamimizi antiqa bitta almas kartasi hamda siraryu hamda kashmar minorasining oltita oltita ikkala minoraning oltita oltita qurol yaroq kartasini beradi hamda besh yuzta dusha xo'sh qani kuzatib boringlarchi ushbu maxsus to'plam mani qay darajada xursand qilar ekan omadim kelsa yaxshi drop bo'ladi degan umiddaman chunki ushbu to'plamni ochishgan insonlarni dropini ko'rdim havasim keldi shuning uchun ochishga qaror qildim xo'sh besh yuzta dushani oldik shitalochka bitta семейный инструмент ikkita prodajaga секретный свитки mana to'qqizinchi слияние bo'ldimi shunda yo'q sakkizinchi слиянияgacha kuchaytiribmiz ha o'zi bu необычный kartalarni hali ming marta sotamiz коллекция трофеев esa o'ninchi слияние kuchaytiribmiz demak manda u yerda hozir oltita karta bor hamda bitta алмазный карта oltita qurol yaroq ishqilib tuzuqroq tushginda воспоминание выживших man manimcha bu yerda yeb qo'ydim yoki omadim bor manimcha yeb qo'ydim deb o'ylayman qani birgalikda kuzatinglarchi кожаный наruchи beshinchi slianga ҳозир 5 besh to'rttalab адский цепи призрака тушмаса бўлди клик паука паука и скрипты to'rtinchi сляни xo'sh қолгани нима ноёб карта экан клинки muramasi 2 марта тушди ёмон эмас ёмон эмас lekin bir tarafi mana bu tarafi juda ham yomon manda bu yerda hozir bitta redga tushdi bitta ham epik karta yo'q nariyoqda turgan almaz jangchisi nima ekan ishqilib prodajaga uchib ketmasin de ketano o'liklar kuni nafaqat ketani hattoki bu to'plamni o'zi o'lik bo'lib keldi aynan bu to'plam voy mana bu to'plamni man lekin konkret yeb qo'ydim deya olaman yuz foiz yes. ming foiz yes, ham deya olaman o'ylantirib qo'ydi o'rtoqlar yana ikkita to'plam bor ochamanmi yo'qmi bir o'ylab turibman balkim omadim kelib qolar ochib ko'rsammikan yokida yeb qo'yishim ham mumkin xo'sh ochamanmi ochmaymanmi ha mayli qani ochib ko'raman balkim ikkinchi to'plamda mani yaxshigina omadim kelsa yomon bo'lmaydi agar shu uchchala to'plamda man umumiy to'qqizta epik olib chiqib ketganimda o'zini oq qilar edi xo'sh ikkinchi to'plamni ochamiz chalg'imaymiz besh yuzta dushani oldik dushalarimiz ham kamayib qolgan abdurahmon aka yordam bermasangiz bo'lmaydi bu yoqda xo'sh секретный свитки to'qqizinchi лияниga kuchaydi manimcha bu yerda man yeb qo'ydim yoki yeb qo'ymadim kuzatib boringlaruchu ishqilib hozir bu yerda to'rtta beshtalab необычный tushmasa bitta ketdi demak manda u yerda hozir sakkizta karta bor yettita karta qurol yaroq va bitta almaz jangchisi xo'sh ketdi лицо бихание ikki marotaba yettinchisi nimaga litso дихание tushadi символ повелителя groma tushmaydi bundan ko'ra клык e. uchta epik uchta epik hamda bitta almaz jangchisi manga bu yerda e brasleti kerak manga brasletni ber kerak emas manga jeyni brutalti kartalarini hammasini olish kerak xo'sh keyingi epik kartamizni kuzatib boringlarchi xo'sh ishqilib manga bu yerda hozir yaxshi juda ham zo'r skorpionning brutal epik kartasi tushdi aynan shu scorpionning brutal epik kartasi hamda jeytningbrasetiga juda ham foizlar kam nunchaki chempionani ani beshinchia kuchaytirib oldik hali quturga inora kelmadi besh qilib oldik buni ham xo'sh keyingi to'plamimizni ochib voy lukan mk o'n bir tushdi juda ham zo'r va gap bo'lishi mumkin emas sakkizinchisyani kuchaytirib kutu, oldik quturgan seraru kelsa nasib qilsa x qilib olamiz o'rtoqlar nunchaki chempionani man bu o'yinga mk o'n bir lukan qo'shilganda mk o'n bir lukanni olaman deb brurtalti naborni ochgan edim chamasi xo'sh bir sakkizta ochgan edim ehe sakkizta bitta lyukanni bitta dona kartasini olish uchun sakkizta ochgandim xo'sh yomon emas ikkinchi to'plamimiz juda ham zo'r bo'ldi man ishonamanki uchinchi to'plamimiz ham bizani xursand qiladi uyaltirib qo'ymaydi uchinchi to'plamni ham sotib olamiz ishqilib yaxshi drop tushsin tushsinde tavakkaliga ochdik nasib qilgani bo'ladi peshanamizga nima yozilgan bo'lsa hozir shu yerda bilib olamiz xo'sh karobka ochila qol bizga besh yuz dushani berding секретный свидки x bo'ldi xo'sh davom ettiramiz xo'sh o'n ikkita o'n bitta qurol yaroq bir marta sotilib ketdi bu undan keyingisi воспоминание выживших olti bo'ldi to'qqizta karta to'qqizta qurol yaroq voy qani kuzatinglurchi balkim drop zo'r bo'lar символ повитель грома mani akkauntimda juda ham kam sияниga tushgan ishqilib bu payt sezonda x qilib olishim olishim kerak lekin qiyin bo'lishi mumkin лицо быхание to'qqizinchi инga kuchaytirdik bo'ldi buni x qilib bir besh yuz marta sotdik hisob o'zi doim shunaqa bo'ladi xo'sh редкий kartani ochar ekanmiz адский цепи призракаani beshta epik beshta epik voy mana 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 omad bu to'plamni qaytaringlar yana силовой поле agar ushbu to'plam o'nta bo'lganda o'nta o'nta ham ochib on yuborar edim agar shunaqa drop bo'lsa chunki arziydi bu kabi drop bo'lsa donat qilish xo'sh undan keyingisi yaxshi juda ham zo'r адкий еп обжигающий мест призрака manga kerak xo'sh manga braslet ber o'yin brasletni bera qol bitta braslet bera qol yo'q unchaki chempion oltinchi syanga tushdi bo'ldi biz endi hozircha umuman donat qilmay turamiz quturgan kelaversin o'tkazib olaylik o'shanga qarab donat qilamiz куртka убийцы birinchi syanaga oldik

исязатель дыханияni bergan epik kartasini burtalkani lekin zo'r beshta epikni oldik bu to'plamdan umumiy qilib olganda sakkizta epik hamda lyukan mk o'n birni sakkizinchi sleniyaga kuchaytirib oldik bu nabor to'plam o'zini oqladi deya de, olaman afsuski uchta donada xo'sh endi sirayru keladi sirayru minorasida qo'ldan kelgancha bosamiz o'rtoqlar ikki oycha ikki oycha keladi ikki oyga keladi bu degani yaxshigina quruq o'tib qo'yamiz agar hadab kalta yeb yutqizib ketmasak lekin u yerdagi boslar ham oddiy bo'slar emas telegramga shu boslar to'g'risida sizlarga ma'lumot tashab ketdim bemalol kirib o'qib chiqishingiz mumkin videoymizni esa shu yerda o'z nihoyasiga yetkazamiz e'tibor uchun kattakon rahmat o'rtoqlar shu kabi donat to'plamlarini ochib borish videolari ko'proq chiqishini xohlasangiz aktiv bo'ling keyingi videolarimizda uchrashguncha sog' bo'linglar salomat bo'linglar